Damaslarimiz chiqyapti. 812. Aka, sotildimi? Olindi. Qanchaga? 72 ga olindi. 7200. Yili nechi? 24. 24, 7200 ga. Nexia 2miz chiqyapti. 852 sotildimi, aka? Sotildi, aka. Qanchaga? 3,5 ga. 3,5. Yili nechi? 9. 2009. Kraskamiz toza, пробег imiz qanaqa? 233 ming yurgan. Kraska 10% bor. Kraskamiz 10% bor, 233 ming yurgan. Shep sotildimi? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 2400. 2400. Yili necha buni? 2004. Taydan shamol o'tirsin. Пробег imiz bordir bir 600. Ha, 300 zo'r aka. Charchamang. Zohidjon aka, yaxshimisiz? Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 4900. 4900. Yili necha? 2012, toza, 4900 ga olindi. Charchamang, aka. Qora Gentramiz chiqyapti. Voz kirib ketdi. Sotildimi? Yo'q, yo'q. Yangi Damasga o'xshagan Damas minib chiqishyapti. Assalomu alaykum. 267 qancha bo'ldi? 22 toza. 22 toza. 6100 ga baraka. 6100 ga toza, baraka bo'ldi. Kraskamiz toza. Пробег imiz qanaqa ekan, aka? 110 ming. 110 ming yurgan. Charchamang, taydan shamol o'tib tursin. Sotildimi, aka? Qanchaga? 4800. Yili nechi? 2019. Пробег imiz? 141. Kraskamiz? Ikkita пятно. Ikkita пятно si bor, 141 ming. 2019. Charchamanglar. Cobalt Damas chiqdi. Sotildimi, hoji ota? Qanchaga? 12,5 ga. Sotildimi, aka? 839. Qanchaga? 6,5 ming. 6,5 ming. Yili nechi? 24, 6,5. Sotildimi Laboyimiz? Shep Nexia 2miz sotildimi? Qanchaga? 4800 ga berib 2014, 4800 ga berib yuborishibdi. O'ting, o'tib olavering, aka. 12 chiqyapti. 727 nomер. 211 Cobalt. Sotildimi, hoji ota? Assalomu alaykum. Qanchaga? 9800. Ha ha ha. Shepim, assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi, aka. Qanchaga? 2700, qolgani kredit, aka. 2700, qolgani kredit. Qanchaga berdingiz? 2700 ga berdik. Yo, o'zi banki bormi ag'ida? Banki bor. Banki bor. Yili nechi buni? 2022 yil. Пробег imiz 64 ming, a? 64 ming пробег da. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Barakasini bersin, taydan shamol o'tib tursin. 2700 ga berishibdi, varianti bor ekan. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 10200. 10200. Yili nechi? 22, 10200 ga sotilibdi. Nexia 3imiz chiqyapti. Mashina kelib mushit bo'ldilar. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchaga? 1,5 ga sotilibdi Damasimiz. Cobaltimiz chiqyapti. Sotildimi, aka? Qanchaga? 23. 11 150. Kraskamiz toza, 11 150, 23 yil. Cobalt holati yaxshi, tiniq ekan. Equinox chiqyapti. Sotildimi hoji aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 25. 2025. 12 mingga 25-yil sotilibdi. Cobaltimiz, yana bitta Cobalt chiqyapti. 470 sotildimi? Qanchaga aka? 8300. 8300. Yili nechi? 19. 2019. Краска miz? Пятно bor eshikda. Пробег 447, 147 ekan. Holati yaxshi holatda. Damasimiz chiqyapti, 657. Assalomu alaykum. Olindimi aka? Sotildimi, qanchaga? Yili nechi? 2013, 3650. Пробег imiz qanaqa? 382 ming. 380. Taydan shamol o'tib tursin, charchamanglar. Holati yaxshi holat. 95 Cobaltimiz. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchaga? 78 ga. Yili nechi? 2019. Af. Mexanika bu. Краска miz qanaqa? Bitta qanoti краска bor. Taydan shamol o'tib tursin. 637. Assalomu alaykum. Olindimi? Oldik ha. Qanchaga? 5800. Yili nechi? 22, 5800. Краска miz? Toza, toza краска da. Universal Obzor YouTube kanal. 98 ming пробег da. 590. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 7000. Yili nechi? 2015 toza. 2015 toza. Пробег imiz? Пробег i 256. 256 ming yurgan. Taydan shamol o'tirsin, charchamanglar. Sog' bo'ling. 379 sotildimi? Qanchaga? 51. Yili nechi? 20 51, 5100 ga sotilibdi. Sotildimi aka? Yili nechi? Qanchaga sotildi? 2800 ga. Taydan shamol o'tib tursin. Sotildimi aka Nexia 2miz qanchaga? 3100. 3100. Yili nechi? 2010. Краска miz? Bor, краска si bor. 3100 ga sotilibdi. 3100. 071. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchaga? Oldi aka buni. Qanchaga oldingiz? 4600. 4600 ga. 2011 a? 2011-yil, 4600 ga sotilibdi Lacetti'miz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildi aka. Qanchaga? 1,5 ming. 1,5 ming. 2001. 2001, 1,5 mingga sotilibdi Tiggo'yimiz. Damas chiqyapti. Assalomu alaykum. 479 sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon. Assalomu alaykum. 90lik 634. 634 0368. Yili necha? Пробег i 500 ming ekan. 500 ming ekan пробег i. Qancha deyapsiz aka? 3400 daqiqa beraveradi, telefon qilishadi. Bo'ldi, pastda olaymi? Sotildimi bu? Oldi. Qanchaga? 2011. I, 11 mingga oldilar, na? Yili necha? 2019, 11 ming. Charcham, orqadagilar olib qo'yaman mana. 024 sotildimi aka? 6400 ga olindi. Yili necha? 17 yili. Assalomu alaykum. Olindimi aka, sotildimi? Qanchaga? 3100 ga sotildi. Yili necha? 2011, 3100 ga sotildi. Sotildimi aka 988? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sotildi. Qanchaga? 4850 ga. 4850. Yili necha buni aka? 12, 3-pozitsiya Yevrosida. 2012, 3-pozitsiya Yevrosidan. 4850 ga sotilibdi. Charchamang aka, taydan shamol o'tib tursin. Sog' bo'lsinlar. Ha. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 49. Mexanika. Mexanika 49. 582. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Oldik. Yili nechi? 20. Toza. Kraskamiz toza. Qanchaga olding? 9600. 9600. Taydan shamol o'tib tursin, barakasini bersin aka. Charchamang. Qayerdan ketaylik? Propanda ekan. Nechi? Nechilik? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 6700 2024. Kraskamiz toza, probegimiz qanaqa? 30 32 ming yurgan, toza ekan. Muzikasi bilan tursin. Sotildimi aka? 100 ga bermadim aka. 1100 ga bermadingiz. 471 sotildimi aka? Qanchaga? 3300. Yili necha? 2010 3300 ga sotilibdi. Nima nima hujjatlar bor ekan? Ha, bu dokumentlari bor, yo'q.